Xayrli kech, azizlarim. Bugun mana Jo'raqul va Nigora qizimiz ajoyib zakazlarni yig'ibdilar. Mana sochlar uchun biotinli ajoyib kraskalarimizni zakazlarga olibdilar. Judayam ajoyib zo'r krem, kraska bu, chunki biotini borligini hisobiga bu sochlarni tozalab, har xil sochdagi muammolarni hal qiladi. Undan tashqari mana bu tindan uribdilar. Bu ham zo'r, ajoyib tin. Qo'shqalam mana. Undan tashqari mana Zema kremlaridan uryaptilar. Zema kremlarimiz ham juda ham ajoyib tarzda bundan buyog'i sezoni boshlandi. Ya'ni qo'lni sovuqdan qurishi yoki yorilishi, shu bilan bo'ladigan muammolarda tezda bartaraf qilib, ham isitib qizdirib beruvchi, ham chuqur darajada oziqlantirib namlovchi Zema qo'l kremlari bundan buyog'i sotuvga chiqdi. Bu bemalol ishlatishingiz va sovuqdan o'zingizni himoya qilishingiz mumkin. Undan tashqari Zemani mana bunaqa тела lari ham bor. Bu ham zo'r, ajoyib tarzda. Bu ham yuzni himoya qilib beradi. Nafaqat yuzga, bo'yin hamda qo'l terilariga ham ishlatish mumkin. Ya'ni universal krem seriyalaridan biri hisoblanadi. Bu qizdiruvchi xususiyati borligi uchun sovuqdan himoya qilib beradi. Sochni to'kilishiga mana bu qora черный цемент ni klientlari juda ham zo'r bo'lyapti. Ya'ni bir olgan klientlar yanayam ta'sirini bilishgandan so'ng qayta-qayta zakaz berishyapti. Mana bu esa, bilasizlar, alyuminiy plyus formalin dezodorant, bez dezodorantimiz hisoblanadi, shariklari hisoblanadi. Va eng zo'r joyi, Nigora qizimiz mana birinchi шаг sovg'alarini olibdilar. Tabriklaymiz, Nigoraxon. Kairos atirlari bilan ajoyib tarzdagi mana shunday o'ziga ajoyib va xushbo'y hidlarni saqlovchi mana shunday parfyum tualetga atirimiz Kairosni tekin sovg'a sifatida olibdilar. Tabriklaymiz, yaxshilik kunlaringizga ishlating.